Keyingisi heterozigota. Heterozigota. Xo'p, heterozigota bo'lish uchun allellarning ikki xili ishtirok etishi kerak. Mana bu. Bu ham heterozigota, bu ham heterozigota, bu ham heterozigota. Demak, bular heterozigotalar hisoblanadi. Ya'ni o'z soddaroq qilib aytganda, biri katta, biri kichik genotip, bu heterozigota genotip hisoblanadi. Buni dominant gamazigota, dominant heterozigota, resessiv heterozigotasi bo'lmaydi. O'zi uning ichida dominant ham, resessiv ham bitta genotipda bo'ladi. Shuning uchun. Xo'p, endi biz mana genotip so'zini ko'p ishlatdik hozir. Genotip nima? Genotip va fenotip. Xo'p, genotip organizmdagi barcha genlar yig'indisi. Misol uchun, barcha gen shuncha bo'lsa, deyligi, mana shu hamma genlar yig'indisi bu genotipni hosil qiladi. Endi fenotip nima desa, fenotip shu gen asosida yuzaga chiqaradigan belgilar. Bu genni biz ko'rmaymiz, lekin fenotipni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun A genida qizil bo'lishi mumkin. Xo'p, katta B geni no'xat o'simlikda ketyapti deydi. Sariq donni ifodalash mumkin. Katta D geni silliq donni ifodalash mumkin. Demak, mana bu esa uzun poyani ifodalash mumkin. Demak, mana bitta no'xat o'simlikda gulining qizil bo'lishini dominant A, uning donining sariq bo'lishini dominant B, uning donini silliq bo'lishini dominant D va poyasining uzun bo'lishini esa dominant E belgilayapti. Demak, shu belgilar fenotipda namoyon bo'lyapti. Ya'ni genlar fenotipda namoyon bo'lib, fenotipni hosil qilyapti. Bu nima desa, tashqi ko'rinishi bu fenotip. Biz ko'rmaydigan ichki ko'rinishi esa, shu kod bilan ifodalanishi esa genotip hisoblanadi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Genotip bu barcha genlar yig'indisi, fenotip belgi, xususiyatlar yig'indisi hisoblanadi. Xo'p, endi allel genlar. Allel genlar bor bizda. Noallel genlar bor. Allel genlar deyarli bitta bir xil harflardan. Misol uchun mana dominant A bilan resessiv A allel, dominant B bilan resessiv B ham allel. Endi dominant A bilan dominant B yoki resessiv A bilan resessiv B bir-biriga noallel hisoblanadi. Noallel. Demak, allel genlar juft genlar hisoblanadi va gamalagik xromosomalarning bir xil lokus, ya'ni joylarida joylashgan. Menimcha genetika to'g'risidagi ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Gamazigota va heterozigota. Xo'p, endi Mendelning qonunlariga o'tamiz. Xo'p, Mendelning birinchi qonuni. Mendel qonuni, birinchi qonuni, ikkinchi nomi dominantlik qonuni yoki yana bitta nomi bir xillik qonuni. Xo'p, bu qonuni Mendel o'z tajribalarini qanday usulda yaratdi desa, duragaylash usulida yaratdi. Duragaylash nima desa, chattishtirish degani. Xo'p, Mendel birinchi qonunini qaysi chatishtirishda desa, monoduragay. Xo'p, monoduragay degani bitta belgisi bo'yicha chatishtirish degani. Mono degani bir degani. Monoduragay bitta belgisi bo'yicha chatishtirdi. Ya'ni ota-onani bir xil alternativ belgilar bilan farq qiladigan organizmlarni chatishtirish natijasida hosil qilgan birinchi qonun. Xo'p, bu qonunda nima bo'lgan desa, Mendel kuzatuvlar olib borish natijasida no'xat o'simligida ikki xil formani ko'rgan. Ya'ni qizil, gulli va
oq gulli, qizil gulli va oq gulli formalarini ko'rgan. Bu ham no'xat. Va bu no'xat o'simliklarini bir-biri bilan chashtirib ko'radi. Ya'ni qizil bilan oqni chashtirilganda F1da hosil bo'ldi qizil rangli o'simliklar. Va Mendel o'yladi-da, qizil chiqdi. Demak, qizillik oqlik ustidan dominantlik qiladi deb mana bunday belgilash kiritib olishimiz mumkin. Demak, dominant A qizil, resessiv A esa oq. Xohlasangiz A, xohlasangiz B, xohlasangiz D dan foydalaning. Lekin D bo'lgandan keyin bu ham kichkina D bo'lishi kerak. Ya'ni alfabetning boshida A harfi kelgani uchun biz A dan foydalanyapmiz. Demak, dominant A qizil, dominant resessiv A esa oq. Demak, bunga qo'yib olaman. Mana bu holatda va mana bu holatda hosil bo'ldi va ikkalasidan bittadan oldi. Bundan bitta katta A gameta, bundan bitta kichkina A gameta. Mana bu genotipni biz haligi gametal olish formulasiga qo'yamiz. 2 ning birinchisi. 2 ning birinchisi deyman. 2 ning 0-chisi. Nimaga desa, bizda 2 ning n-chisi heterozigotalar sonidir n. Bu yerda heterozigota yo'q. Demak, har qanday sonning 0-darajasi 1 ga teng. Demak, bu bitta gameta beradi. Endi mana bunda. Buni ham 2 ning 0-chisi. Har qanday sonning 0-darajasi 1 ga teng. Demak, bu ham bitta gameta berdi mana. Bir donani. Va hosil bo'lgan organizm heterozigota genotipli. Heterozigota. Men genotipini aytdim. Hali fenotipini aytmadim. Fenotipi mana yuqorida ko'rib turganimizdek qizil. Nimaga qizil? Albatta kichkina A ham bor-ku oq. Deyilganda biz bu qonunning nomini dominantlik deb atadikmi? Demak, dominant A o'zini alleli resessiv A ustidan hukmronlik qilib, buni belgisini yuzaga chiqarmasdan o'z belgisini yuzaga chiqaryapti. Va shuning natijasida shu heterozigota genotip rangi qizil gulli o'simlik bo'lib qoladi. Tushunarli menimcha. Demak, shunaqa bo'lib qoldi. Endi Mendel fikr yuritdi. F1 avlodda heterozigot organizmlar hosil bo'lgan bo'lsa, oq yo'q bo'lib ketdi-yu, oq bilan qizilni chashtirdik, faqat qizil chiqdi. Bir xil chiqdi hammasi. Oq yo'q bo'lib ketdi-yu deb o'ylab ko'rdi-da, bu oq yo'q bo'lib ketmasligi kerak deb fikr yuritdi va hosil bo'lgan organizmlarni o'zini o'ziga qayta chashtirib ko'rdi mana. Bunda chashtirish natijasida endi quyidagicha organizmlarni oldi. Mana bu genotipda men gamet olaman. Bu yerda heterozigotalar bitta, 2 ning birinchisi. Bu degani 2 ta. Har qanday sonning 1-darajasi o'ziga teng. Demak, bu 2 ta gameta beradi. Bu qanaqa gameta beradi desa, katta A va kichkina resessiv A gametasini beradi. Va keyingi organizmni gametalarini, mana bu organizm gametalarini men tepaga yozib olaman. Demak, u ham bir xil katta A, kichkina. Masala yechishni qulaylashtirish maqsadida amerikalik olim Pennet tomonidan Pennet katachasi ishlab chiqqan mana bunday. Ya'ni bir ota-ona belgilarini gorizontal, birini esa vertikal yozib olib, ikkalasini o'rtada chashtirib chiqamiz mana. Dominanta uchraydi bir-biri bilan, mana heterozigotalar uchraydi. Bu ham heterozigota bo'ladi va bular resessiv gamozigota bo'ladi. Va bu chashtirish natijasida Mendel aniq hisob-kitoblar asosida amalga oshirib, bu yerdagi organizmlarni aniq hisob-kitob qilib ko'rdi. Bu aniq hisob-kitobda nimalarga e'tibor berildi? U birinchi bo'lib Mendel organizmlarni tashqi ko'rinishiga qarab ajratdi. Ya'ni tashqi ko'rinishi qanaqalar chiqqan.